Nima uchun ba'zi odamlar muammoga duch kelganda o'zlarini yo'qotmaydilar, boshqalar esa imkonsiz vaziyatda qoladilar. Baribir foydasi yo'q, baribir o'xshamaydi. Men omadsizman. Har doim shundayligimcha qolaman. Bunday fikrlar ko'p odamlarning miyasiga o'rnashib qolgan. Ko'p yillar avval AQShda o'ziga xos tajriba o'tkazilgan. Bu tajribada itlar qatnashgan. İtlar qafas ichiga joylashtirilgan. Ular temir pol ustida turishgan. Temir pol elektr tokiga ulangan. Tok temir orqali o'tganda itlarga ta'sir qilgan va ular qochishga harakat qilishgan. Lekin qocha olishmagan, chunki buning iloji yo'q. Ular qafasda. İtlarga bir necha marta tok berilgan. Keyin esa itlar taqdirga tan berib, temir polga yotib olishgan. İtlarga yana bir marta tok berilganda ular qimirlab qo'yishgan, lekin o'rnlaridan turib qochishga harakat qilishmagan, chunki baribir foydasi yo'q. Keyin tajribaning ikkinchi qismi boshlangan. Qafas eshigi ochilgan, yana tok berilgan. Itlardan ba'zilari qafasning ochilgan joydan chiqib ketishgan. Ba'zilari esa qolgan. Bu tajribani 1967-yilda Martin Seligman amalga oshirgan. U bu tajribani odamlarda ham bajarib ko'rgan. Faqat bu safar tok emas, kuchli shovqindan foydalangan. U yana shunday natija olgan. Demak, bundan xulosa qilinadiki, hayotimizdagi ba'zi vaziyatlar bizni kuchsiz va qarorsiz qilib qo'yadi va biz doim o'xshash vaziyatlarda o'zimizni yo'qotamiz. Aniqrog'i, vaziyatni boshqarish qobiliyatini yo'qotamiz. Dono xalqimiz bunday vaziyatlarda og'zi kuygan qadig'ini ham puflab ichadi degan iborani ishlatadi. Siz bunday odamlarni hayotda ko'p uchratasiz. Masalan, oliy darajali mutaxassis o'z kuchiga ishonmaydi va kam oylikka ham ishlayveradi. Yoki eridan doim kaltak yeydigan ayol. U doim bu kaltaklarga chidaydi va hech narsani o'zgartirishga harakat qilmaydi. Bu ikki odam kuchsiz va imkonsiz ekanliklariga 100% ishonishadi va o'z hayotlarini shunday yashab o'tishadi. Bu holat ilmiy tilda eslab qolingan imkonsizlik deb ataladi. Aslida bu holat bolalikdan shakllanadi. Agar bolani doimiy ravishda taxminan 8 yoshigacha gap bilan, urush bilan o'stirsak, yuqorida aytib o'tilgan xarakterli odamlar shakllanar ekan. O'ylab ko'ring, biz bolalarga qanday muomalada bo'lamiz? Tegma, burningni tiqma, sen hali yoshsan, qo'lingdan kelmaydi, hali kichkinasan va hokazo. Bu gaplar sizga tanishmi? Bu gaplarni doimiy ravishda eshitib kelgan bola katta bo'lganda o'sha tajribadagi it kabi hech narsa qilmay turaveradi. Bunday odamlar yashamaydi, balki tirik qolishga harakat qiladi. Qandaydir ishlarda ishlaydi, qanchadir pul topadi, qandaydir oila quradi, xullas hammasi qandaydir. U maqsadiga qiyinchiliklarsiz, to'siqlarsiz erishishga harakat qiladi va oldiga yengil maqsadlar qo'yadi. Chunki uni allaqachon yoshligida sindirib bo'lishgan. Nima uchun bir odamga oddiy ko'ringan vaziyat boshqa odam uchun eng murakkab vaziyatga aylanadi? Ba'zi odamlarning xatti-harakatiga qarab, nahotki shu narsani ham bajara olmasa deb o'ylab qolamiz. Xo'sh, nega shunday bo'ladi? Gap faqat eslab qolingan imkonsizlik degan narsadami? Nahotki hayotda maqsadga erisha olmagan odamlarning hammasining bolaligi yomon o'tgan yoki ularni yomon tarbiyalashgan bo'lishsa. Odamlar biror narsani hal qilishda hayotiy tajribalardan tashqari o'zlari ishongan fikrlarga qarab harakat qilishadi. Bunday fikrlar ularning hayotiga ta'sir qiladi. Bu fikrlar shunday kuchga egaki, ular doim o'z isbotini topaverganidan odamlar ularga 1000% ishonib qolishgan. Bu qanday fikrlar? Har gal odamlar omadsizlikka yoki biror muammoga uchraganlarida quyidagi fikrlardan biri doim miyada paydo bo'ladi. Bunaqa vaziyat faqat men bilan. Ya'ni faqat men shunday vaziyatga tushaman. Boshqalar esa osongina ishlarini bitirishadi. Bunaqa vaziyat hamma joyda bo'ladi. Ya'ni nimaga qo'l ursam, o'xshamaydi, omadim kelmaydi baribir. Bunaqa vaziyat har doim bo'ladi. Ya'ni bunaqa vaziyatlar butun umrim davomida uchrayveradi. Bunaqa vaziyatdan chiqishning iloji yo'q. Ya'ni bu shunaqa vaziyatki, hech narsa qilishning iloji yo'q. Agar mana shu fikrlardan kamida 3-tasi odam miyasida bo'lsa, demak bilingki, unda eslab qolingan imkonsizlikni davolasa bo'ladimi? Shubhasiz, hozir sizga bir qator maslahatlar beriladi. Bu maslahatlar hamma bob emas, lekin ularning har biri sizning hayotingizni o'zgartirishi mumkin.
Har kun, har soat, har minutda aynan nima xohlayotganingizni aniqlab turing. Bu hazil emas. Masalan, men nonushtaga nima yemoqchiman? Yoki men hozir qizil ko'ylak kiyishim kerakmi yoki sariq? Ya'ni demoqchimanki, kundalik hayotingizni avtomatik tarzda har doimgi tartib bo'yicha o'tkazmang. Siz mana shunday oddiy savollardan tortib murakkab savollargacha o'zingizga bering. 24 soat shu bilan shug'ullaning. Biror narsa bilan mashg'ul paytingizda uni nima uchun, nima maqsadda bajarayotganingiz bilan qiziqing. Hayotingizda o'zingiz chindan ham xohlayotgan narsalarni qidirib ko'ring. Balki siz xohlayotgan narsa televizorda ko'rsatilgani uchun uni xohlab qolgandirsiz. Balki kimdandir ko'rib olib shu narsaga amal qilayotgandirsiz. Ularni topib, rostdan ham sizga kerakmi, yo'qmi o'ylab ko'ring. O'zingiz aslida qilishni xohlamayotgan narsani umuman bajarmaslikka harakat qiling. Bu bilan boshqa odamlarga yomon ko'rinib qolishdan qo'rqmang. Agar buni darrov qilishdan qo'rqsangiz, hech bo'lmasa noroziligingizni bildiring. Boshqalar ham odam, ular ham tushunishadi. Fikr bildirishni hali hech kim taqiqlamagan. Muammoni hal qilishda eng yaxshi usulni izlamang. Muhimi muammoni hal etish. Agar suvning to'kilmasligi muhim bo'lsa, uni qaysi idishga solishning ahamiyati yo'q. Eng yaxshi usuldan foydalangan bo'lsangiz ham, baribir muammoni sizdan ko'ra osonroq hal qilgan odam topiladi. Muammolardan qo'rqmang. Odamzod hayoti uchun muammo xos narsa. Biz har doim kattami, kichikmi muammolarga duch kelamiz. Muammolar hayotda bo'lmasligi uchun odam bu hayotda bo'lmasligi kerak. Muammoni to'g'rilash paytida yana xato qildingiz deylik. Bu haqida o'ylash muammoni yanada chuqurlashtiradi. Yiqilgan odam turishi kerak. Yoshligingizni eslang. Siz yurishni o'rganib olguningizga qadar necha marta yiqilgansiz? Shunga qaramay, hozir yura oladigan odamlar qatoridasiz. O'sha paytda siz yurish muammosini hal qila olgansiz-ku. O'ylab ko'ring. Hozirgi muammoingiz balki yurishni o'rganishdan ko'ra osonroq. Menda qobiliyat yo'q, men ebla olmayman, kuchim yetmaydi degan fikrlarni miyadan chiqarib tashlang. Bu dunyoga faqat saralangan odamlar kelgan. Siz ham o'shalar qatoridasiz. O'z vaqtida Alloh sizni 100 millionta variant ichidan tanlab olgan. Tanlab olmaganda balki sizning o'rningizda boshqa odam bo'lardi-ku. Tasavvur qiling. 100 millionta odam yugurish musobaqasida qatnashmoqda. Shu musobaqa g'olibini chinakam kuchli inson desa bo'ladimi? Albatta. O'sha odam sizsiz. Chunki Alloh sizni tanladi. Buni unutmang. Muammoga duch keldingiz va uni hal qilish uchun nima qilish kerakligini bilmay turibsiz. Shu vaziyatda ham nimadir qiling. Oldinga qadam tashlang. Shunda muammoning hajmi o'zgara boshlaydi. Masalan, lotereyada yutish yoki yutmaslik haqida uzoq o'ylash mumkin, lekin avval hech bo'lmasa bitta lotereya sotib olish kerak. Hayotingizni kimlar boshqarayotganligini o'ylab ko'ring. Hatto eng mustaqil odamning hayotida ham ta'sir o'tkazuvchi insonlar bo'ladi. Bir qarashda bu odamlarni topish qiyin. Lekin chuqurroq nazar tashlasangiz, masalan, ota-ona. Albatta, ularning maslahat o'g'itlariga quloq solish kerak. Lekin bir narsani unutmangki, ular sizdagi muammoni hal qilishda o'z o'lchovlari bilan baholab maslahat berishadi. Qo'y o'g'lim, buni hech kim qila olmagan. Falonchini o'g'li ham rosa harakat qildi, bo'lmadi va hokazo. Mana shu gaplar aslida boshqarish hisoblanadi. Maslahat shuki, boshqaruvchi insonlarning gaplariga darrov ko'nmang. Tahlil qilib ko'ring, o'zgartirish kiriting, yoqmagan tomonlarni muloyimlik bilan inkor eting. Muammoni hal etishda variantlarni yarating. Bu qobiliyat yoshlikdan shakllantirilishi lozim. Aniqrog'i bolalikdan. Buni hozir ham mashq qilish mumkin. Masalan, kundalik buyumlardan qanday maqsadlarda foydalanish mumkin? Ushbu misollardagi kabi har qanday kattami, kichikmi muammo uchun bir necha variant yechimlarini o'ylayversangiz, keyinchalik bu sizga as qotadi. O'ylaymanki, maslahatlar sizga yordam beradi. Agar siz yuqoridagi maslahatlardan qoniqish hosil qilmagan bo'lsangiz, afsuslanmang. Chunki hammaga birday mos keladigan maslahat berish qiyin. Chunki hammaning fe'l-atvori va qarashlari har xil. Aynan sizga mos maslahat va yechimni faqat psixolog bera oladi. Omon bo'ling.